Endi bitta narsani eslatdi. Bugun Ironning rahbari kelayotgan bo'ldi-da. Menga keyin topshiriq bo'ldi. Unda rayonda hokimman, yosh. O'sha paytida islom deganicha aytilarki, olib boramiz dedi. O'shaga haykalni dedi. Haykalga gulchambar qo'yilish kerak. Lekin men sizlarga nima uchun bu gaplarni aytdim? Meni tezroq Toshkentdan yo'q qilishga juda ko'p odamlar bu qishloqdan kelgan qachon ketadi degan juda katta kurash bo'lgan. Xullas kalam ertalab ikkita prezident keladi-da gulchambar qo'yish kerak Ulug'bek haykaliga. 10 takam 7 da menga telefon bo'layapti qabulxonamdan. Shavkat Miramanovich, golovu Ulug'bekka snesli deyapti. Ya govoru, какую голову? Какой ещё Ulug'bek? Pamyatniku golovu snesli. То есть shunday tayinlanganki soat 10 takam 10 da kortej keladi, prezident keladi, Iron prezidenti bilan haykalni kallasi bo'lmaydi, shu bilan Mirziyoyevni ham kallasi ketadi. Xullas kalam bordim 7 dan 20 ta o'tganda yetib bordim. 10 soat 10 da kelish kerak ikkita prezident. Haykalni kallasi yo'q haqiqatda. Gipsda bo'lganda u haykal. Har bitta haykal oldin 1-2 yil gipsda turadi. Endi men tushundim kim qilganini. Bular kichkina odam qilmaydi. Nimaga desangiz, u haykal bir kun prezident kelishdan oldin axronaga olinadi. Uni alohida tashkilotlarda o'zi shu Mirziyoyevni yo'q qilaman deb haykalni kallasini olib tashlagan. Har kuni men o'zi gazetani albatta o'qiyman. Vecherniy Toshkentda o'qisam, hozirgi mana shu xirurgiya markazida Ibn Sinoning haykalini tagi qaysidir xuliganlar kavlab ichiga uy qilib olgan to'g'risida kichkinagina tagida statya chiqqanini просто o'qib qopib ketganman. Shunday esimga tushdi, na shu haykal hamma narsani hal qilish kerak. Bu gap Mirziyoyevni ishdan olib tashlashi to'g'ri, lekin davlat sharmanda bo'ladi. Prezident olib kelsa u haykalga kallasi haykalga gulchambar qo'ymaydi-ku. Keyin esimga tushdiki, shu haykal gipsdan bo'lsa kerak dedim. Mashinam o'zim ruldan qildim, bir andijonlik mavunim bor edi. O'shani mashinaga o'tirdim deb uyga borib arrang bormi uyda dedim, arrang. Arrang bor dedi. Ikkita uchta arrangni oldi, u o'zi yo'lda turardi. Chilonzorda o'sha. U ham Chilonzordaku. O'zim rolda o'tirib bordim-da, ertalab borib hamma uxlayotdi. Biz ham Ibn Sinoning haykalini kesib mana olib keldim. Endi xudo deyman, siz eslatdingiz, esimga tushdi. Shu haykal tushib ketmasin. Olib kelsam haykal sal teshigi katta ekan, biz qilgan Ulug'bekning haykali, bu gavdasi, u haykal sal tushib ketayotgan bo'ldi. Men keyin gipsdan sharf qildim. 1,5 soatda. Xullas kalam. Esim meni birinchi mavuni 10 takam 9 da keldi-da, ular endi 100% meni ishdan olishga keldi. 9 dan 10 ta o'tganda shahar hokimi tushdi-da, "Slushay, ty chyo tuda? Где голова Ulug'bek dedi-da, menga qarab gapirayapti, haykalga qaramaydi dedi. "Где голова?" dedi menga aytdi. Shunday qarasa haykal turibdi. Haykal ham turibdi, kalla ham turibdi. Men nima demoqchiman? Mana yoshlar o'tiribdi. Bu kunga kelish o'zidan o'zi oson bo'lmaydi, bu kurash bu.